Tintera Dekor Centerida Dekor Festival. 23 fevral O'zbekistonning eng топовый dekoratorlari Sheyx Art, Kamol Art, Master San'atjon, Abdulloh Art, Dream Design Art, Islamic Draw, Aziz Dekor, Ziyo Master, Abdug'affor Husaynov, Mumtoz Art, Shavkat Художник va Ma'murjon Tolipov trafaret yo'nalishida o'z mahoratlarini ko'rsatadilar. Bundan tashqari, tilla yo'nalishida Rixsiboy Nizomov ham master klass tashkil etadilar. Bundan tashqari, dekor sentrimizda Attacento, венецианский штукатурка va boshqa dekor mahsulotlarini surish usullari haqida barchamiz tajriba almashamiz. Butun O'zbekistondagi dekoratorlarni jamlashni niyat qilganmiz. Dekorator do'stlarimizga jo'natib qo'yamiz. 23 fevralda Tintera Dekor Centerda ertalabdan kechgacha birga bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ey jigar, bunaqasi hali bo'lmagan. 15 dan ortiq dekorator bir vaqtda o'zida o'zini mahoratini ko'rsatadi. Bu esa bir vaqtda o'zida 15 xil tajribani siz olasiz degani. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Keling, albatta. Mazza qilib informatsiyalar olib, do'stlar orttirib, tanishlar orttirib, bir-birimiz bilan tanishamiz, birlashamiz. O'zbeklarni jahon darajasiga olib chiqamiz.